Siz Rayhona ismining ortida qanday joziba va yashirin kuch yotganini bilasizmi? Bu go'zal ism arab tilidan olingan bo'lib, jannatdagi xushbo'y o'simlik, ya'ni rayhonni anglatadi. U qadimiy manbalarda farovonlik va xotirjamlik ramzi sifatida keltirilgan. Psixologik nuqtai nazardan rayhona ismli ayollar o'ta nozik didli, sezgir va qalb dunyosi boy insonlar. Ularning eng ajralib turadigan xislati atrofdagilarga iliqlik va ijobiy energiya ulasha olishidadir. Rayhonalar tashqi ko'rinishdan mayin va nafis ko'rinsalarda, ichki irodalari juda mustahkam bo'ladi. Ular sadoqatni qadrlaydilar va yaqinlari uchun har qanday qiyinchilikka tayyor turishadi. Sizning borligingiz hayotga fayz va tarovat bag'ishlaydi. Hech qachon o'zingizdagi bu beg'uborlikni yo'qotmang. Ushbu videoni Rayhona ismli eng yaqin insoningizga boring.